Basharangni buzib qo'yaman, tushumi? Basharangni buzib qo'yaman, qo'shasanmi? Kanti qo'shasanmi? Ha? Yo'q, men sen bilan qo'shganim yo'qmi? Ayib bo'lsami, qo'limdami, bilimi yo'q. Bor, ket bu yerdan. Ey, kaltingni berasanmi, kaltingni? Ber kaltingni, qo'shasanmi? Давай, trassaga. Tushunmi? Yig'ilaysan keyin. Befoyda. Ya billah, tushunmi? Hay, billah. Uyga borsang, motor bor, beraman, ikkitasini beraman. Bo'ptimi? Bonito como se riega y la verdolaga. Por el suelo. Ay, como se riega. Por el suelo. Ha, tushunib qolib ketdingmi? Bosib so'ram aka. Ha? Yo'lda yedilar-ku. Doim Qanday yemanlar u? qo'shganimiz yo'q-ku yo'lda. Ya mabodo bosib kelyapsizlar. Ikkinchi скорость yetadi, ikkinchi скорость. Seni Rahmim kelib ketdi mana. senga Xudo bas kelmasa, bandasi bas kelolmaydi. Xo'p. Rahmim kelib Ha, ketdi. zo'r ekan, bo'pti. Voy. O'shanga aytdik, bitta motor bor qo'yib olaman, sizlarga qo'yib beraman, mana ekanmi aytayga. Ikkita motorda yurasiz, V-образный qo'yib keladi. Ha, 98 da 10 ta qo'yib berim uka. O'nta? Ha, tuzukmisan? Ishlaring yaxshimi? Uchib qolmabsiz, yaxshi. Ha, Allohga shukr.